Kim javob beradi? Ko'chada qoldi. Ko'chada qoldi. Штрафстоянкаға барайық деп айттым. Тир парк kerak. Тир парк Тир жоқ. Парк yo'q bo'lsa, qayerga qo'yish kerak? Makka olib kelaylik bo'lmasa. Официальный штрафстоянка бар, государственный штрафстоянка. Javob beradimi tirga? Охрана жауап береді, охрана, видеокамера, бәрі бар, как положено, сол жерге машина. Olib boringlar, olib borib qo'yinglar bo'lmasa. Men mana shu yerdaman. Сіздің машинаңызға үш рет бардық, штрафстоянкаға барайық деп екі рет бардық, дұрыс па? Бармадыңыз, мен Тир parkka olib boraman dedi. Тир parkka. Keyin простой. Барсақ, барайық. Қасында екінші фура тұр еді, күзет U тұр ма? ketadi-da u. Turibdi u. Біздің спец машина, служебный бір машина. Turadimi? Сол қасында тұрады таң атқанша. Aniq. Таң атқанша тұрады. Bo'ldi. Таңғы тұрады. Таңертең одан кейін барасыз, содан алып кетесіз. Aha. Shu kerak. Plombaga javob beradi-da. Shu kerak. Видео, машинаның ішінде камера бар ғой, бұрылып тұр. Бар, Машина камера бар, қарап бар, тұр. Жоқ, біздің машина. Ha, sizlar bor, a? Ол машинаның артына қарап, пломбаға қарап бұрылып тұр. Bo'ldi. Volvo. Aha. 40. Три восьмерки. Mana men advokat so'rasam, mana politsiya xodimlari protokolga qo'l qo'ymayman, nimaligini bilmaganimda qanday qo'yaman? Qanday qo'l qo'yaman? Отказ, конечно. Mana nima yozganini ham aytgan yo'q, tushuntirgan yo'q. Nimaga qo'l qo'yishim kerak? Сіздің атыңызға хаттама жазылып отыр. Xo'p, nimaga yozilyapti? 613 часть 1 ғой, да? Nima u? 613 часть 1. Nima u? Тоқтамағаныңыз үшін. Qayerda, qachon?